Jizzax viloyati bo'ylab hududlarda xavfsiz muhitni yaratish, jamoat tartibini saqlash maqsadida xavfsiz va sog'lom yurt keng qamrovli profilaktik tadbirlar o'tkazib kelinmoqda. Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi qo'riqlash xizmati ham bu jarayonda faol ishtirok etib, xizmat ko'rsatish va savdo markazlarida targ'ibot, tashviqot tadbirlarini tashkil etib kelmoqda. Baxmal tumanidagi dehqon bozorida tashkil etilgan navbatdagi targ'ibot tadbirida qo'riqlash xizmati tomonidan tadbirkorlar va xaridorlar bilan suhbat o'tkazilib, mulkiy turdagi jinoyatlarni oldini olish borasida tushunchalar berildi. Shuningdek, turar joylar, savdo va xizmat ko'rsatish obyektlarini qo'riqlovga olishning ahamiyati va afzalliklari haqida ham ma'lumot berildi. Jumladan, qo'riqlash xizmatidan foydalanish hududlarda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olishda katta samara berishi amaliy misollar bilan tushuntirildi. Muloqot davomida kuzatuv kameralari, signalizatsiyalar hamda boshqa shu kabi qurilmalar ularning ishlash prinsiplari borasida ham to'xtalib o'tildi. Qo'riqlash xizmati faoliyati jamlangan tarqatma materiallar va fuqarolar tomonidan berilgan savollarga xodimlarning javoblari ishtirokchilarning sohaga oid bilimlarini yanada oshirdi. Mirzacho'l tumani Toshkent mahalla fuqarolar yig'inida o'tkazilgan tadbirda ham aholiga qo'riqlash xizmati tomonidan ko'rsatiladigan xizmat turlari, ulardan foydalanish tartibi hamda narxlar borasida batafsil ma'lumot beruvchi tarqatma materiallar tarqatildi. Shu kuni tezkor harakatlanuvchi guruh imkoniyatlari, himoya vositalari, xodimlar tomonidan oldi olingan huquqbuzarlik va o'g'irliklarning statistikasi haqida ham aytib o'tildi. Qo'riqlash xizmati tomonidan Jizzax viloyatining barcha hududlarida xavfsiz muhitni ta'minlash maqsadida bu kabi targ'ibot tadbirlari rejali asosda o'tkazib borilmoqda.